42 savol. To'g'ri javobni toping. What? Nimadir? You do if you were in my position. Bu yerda iflik qismimizda past simple turibdi, ya'ni to be fe'lining o'tgan zamoni turibdi. Biz shunga qarab javobni aniqlaymiz. Ana endi what will a javob chiqib ketadi. Sababi o'tgan zamon bilan future simple kelmaydi. Bunaqa qoida yo'q, ya'ni mixedda ham daje yo'q. Ikkinchisi do chiqib ketadi. Sabab present simple, past simple bo'lmaydi. Did ham chiqib ketadi. Bizda to'g'ri javobimiz would bo'ladi. Bilasizmi, bu type 2 da qotib qolgan. What would you do if you were in my position? Agar o'rinda bo'lganingda nima qilgan bo'lar eding? Type 2 bizga to'g'ri keladi.